Erkak kishini nomusi bilan o'ynashsang, omadi bilan o'ynashma ekan. Men senga beradigan nonim ham yo'q, pulim ham yo'q. Tirjig'il. Manga noning kerak emas. Ana xaloq ketayotgan bacha sani bachangmi? Ha, nima edi? Uni bir kulfat kutibdi. Bekorlarning bog'ini jebsan, qurbaqaning sonini jebsan. Men senga ishonmayman yolg'onchi. Tirjig'il. To'xta. Ana ukam nima kopti? Kelinim gul yeyapti. Чё-то подозрительно, да. Kelinlar bu tekismi? Ha, o'lsa. Ye, mana. Ekkan, soch ekkan boshing og'risin deb. Tirnoq ekkan tirnoqqa zo'r bo'ldi. Mazordan tuproq olib kelgan, bularni hammasi bachangga uradi. Voy o'lay. Kim qildi buni? Mana bu ko'z. Urma, so'kma. Kelin, man siz qilganingizni mana bu botoks labingizdan Yo'q, bildim. yo'q, ishonmay emas. Quri, jiq jabingda. Urma, so'kma. Hayda, uyingdan balo ketadi. Tur aziz shum qadam. Shantaj ekansan, ey. Sal sekin sekin. Oh, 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 nasibam, nasibam. Bu qo'yni so'yish kerak. O'zi bittagina qo'yim bor. A, qon so'rayapti, bachangga uradi. Voy o'lay, nimaga so'ymayli? Bu yoqda so'ymayman, uyimda so'yaman. Bu yoqqa qoni tushsa bachangga uradi. Men rozi, mayli ol. Sal ozg'in ekanda, tak bo'ladi sotsa. Ering bormi? Bor, nima edi? O'zim so'radim. Ana u nima? Ha, bu to'ydan keldi. Bitta ko'ray. Voy mamuram. Sifat shirinliklarimi? Yangichalari chiqibdi-da, bu zo'rda bu. Buni olib ketaman men o'zim bilan. Nimaga? Ha, buni tekshirib ko'rishim kerak. A, как раз bugun день рождения bor edi. Nima? Ochdi qilaman, mencha savoling ko'p. Ah. Mana chiqdi, ko'rdingmi? O'lay, kim qilibdi buni? Buni qudang qilgan. Qudam o'lib ketgan-ku. Bilmayman, kimdir qilganda endi. Yonish o'piradi. Bu buvaydicha kimniki? O'g'limniki. Buni qanday olgan u? Kim bu mashinani ham minmasin, ben qanaqadir kulfat ko'ryapman o'g'lingda. Nimaga? Minmasin bo'ldi, nimadir bo'lishi mumkin. Nima qilamiz endi? Xotinim nima deyapsizmi, aya? Shunga ham ishonasizmi? Nima qilay, senga kelgan balolarni daf qilaylik dedik-da. Endi nimani haydayman men? Ana, ne deysan? Mehnatgashim. Qara, qara. Poponing keldi, qara. Sen jinni uyaltirma, jinni. Bulbulim. Mehnatsevarim. Uzoqcha o'tib ketmadimi? Yo'q, to'ygacha o'zimni ehtiyot qilyapman. Qornim och qolgandir, a? Ovqat olib keluvdim. Namuncha mehribonsan, bulbulim. Qaydam? Hammani ham qizchasi o'zi deganda. Je, uyaltirma, jinni. Bo'pti, poponi men mo'yka qilay. Kotletingdan mana. Yo'q, bu yerda men baxtliman. Men baxtliman. Men baxtliman. Pahlavonim, kiyimlaringizni ham yuvib bo'ldim. Yana bo'lsa ayting, yuvib beraman. Ko'ra, uylanishga zo'r qiz topgansan-da. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin baxtimizga. Dadajon, oyijon yaxshilarmi? Yaxshi. To'ydan keyin o'zim yaxshilab qarayman. Evoh! Taqdirim muncha go'zal. Mehribon xotin, bu choy poy damlamaysanmi? Uxlayapman man, yo'qol! Ha, onam bilan dadamga qarayman deganding. Sani onangni ham, dadangni ham ko'zimga ko'rinma! Aldadi yarım, o'lgunimcha sevaman deb aldadi yarım. Yaxshi kelin ro'molcha beradi. Tez kel. Salom, salom, kelin salom, qaynonasiga bir salom. Ey, men salonchi kelin olganman. Salonchi kelinidan deylar. To'ppa-to'g'ri. Davay bosinglar. Salonchi kelindan salom. Ey baxtli bu ukajon, ishbilarmon xotin olibsan. Shukur aka, shukur. Ey qo'shni. Tinchlikmi, qayerga ketyapsizlar? Salonchi kelinga yuzimizni bir makiyaj qildirgan keluvdik. Menga kelgan bilan. Necha yozdiruvsizlar o'zi? 5ga. Davay, davay, tezlashinglar. Tezsiz qiringlar. Chopalang. Ukajon, soqqan tagida qolding san. Shukur, shukur. Dubaydan uy olmoqchimiz. Endi shunday ishlab tursa zo'r ular. Voy, rahmat, rosa chiroyli bo'lib ketdik, xuddi malikalardek. Sog' bo'lasizlar. Voy o'lay. To'kirdim bularni, tavba qildim. Bu stilda siz qayerdan ham bilaysiz? Bunisi Zitta Gitta, bunisi Glada Lopez bu. O'lsin. Obraz bu, obraz. Ha, uyda yerlari obrazini chiqarib qo'ymasin hozir bularni. Naqadar baxtliman. Erishsam deyman men orzu. Assalom. Kimsiz? Onangman, bolam. Nima bu? Ya nima bu? Salonchi kelinim qilib qo'ydi. Yarashibdimi? O'lsin shu kelingiz. Bu borki go'zallik salonida emas, avtosalonda ishlagan u. Yo'r, oldimga tur. Oldimga tur, qilig'ingga sanam. Ha, aka, tinchlikmi? Ha, xotiningni ko'rmaysanmi? Yangangni tuppa tuzuk sochini nima qilib qo'yibdi? Lekin yarashibdi. Nimasi yarashgan? Yalmog'izga o'xshaydi, qara. Bor, joyiga qaytar. Hozir, dadasi, hozir. Tupuraman, tupurgan tupugim quriguncha soching joyiga qaytsin. Man ham nima qilay, bo'yadida bo'yadim. Bu ham qip-qizil tinta ekan, sochini bo'yatdim. Yanga, kelib kelib shuni ham gapiga kirib sochingizni bo'yaysizmi? Undan ko'ra Eklerda bo'yasiz bo'lmaydimi? Xohlagan rangingiz chiqazib beradi. Rangi ham uzoq muddat ketadi. Agar краска dan to'g'ri foydalansangiz, sochingiz rangini xuddi rasmdagidek chiqazib beradi. Undan tashqari, yanga, shampuni ham, balzami ham bor. Sochingizni yaxshi oziqlantiradi. A, qancha ekan jo'rmak? Nima ishingiz bor? A, salonchimanda kerak bular. Aya? Nima ovqatni o'z qo'lingiz bilan yemayapsiz? O'zim? Qo'lingizni ko'rsatingmi? Uyalaman. Ko'rsating, aya. Ha, o'llaring. Shuni ham qildingmi? Shunchalikka bordingmi, ha? Man oyijon go'zallik dunyosini o'zgartiryapman. Borda o'zingni onang dunyosini o'zgartir. Mani onamni dunyosiga teginma. Qo'lingni sindiraman, tushundingmi?